Kecha dasturimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishi bu yerda ko'rilgan masala haqida gapirgan. Obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari bo'yicha qanday ishlar amalga oshiriladi degan savollarga javoblar qaytarilgan. Undan tashqari u yerda avvalgi yildagi loyiha ham muhokama qilingan, unda tanqidiy yondashilgan. Haqiqatdan ham aslida obod qishloq, obod mahalla bir yaxshi loyiha agarda nazorat kuchli bo'lsa va davlat rahbari ham aynan mana shu fikrni ta'kidlagan. Endi hududlarda qaysi mahalla dasturga tushishini deputatlar, kengashlar aniqlaydi degan fikr bildirilgan va endi katta ko'chalarni sipirib, chetlariga chiroq o'rnatib, yoritib qo'yish bilan ish bitmaydi. Eng og'ir hududlardan ish boshlanishi kerak dedi prezident Shavkat Mirziyoyev. Ma'lumotlarga e'tibor qaratsak, bugun yurtimizdagi 796 ta shaharda sharoiti og'ir bo'lgan 188 ta mahalla bor. 4000 dan ortiq mahallaning elektr ta'minoti esa qoniqarsiz ahvolda. Video selektorda prezidentimiz odamlarga eng birinchi navbatda kerak bo'ladigan gaz, elektr, ichimlik suvi, yo'l kabi masalalarni hal etishda yangicha yondashgan holda ish olib borish kerakligini ta'kidladi. Joriy yilda qishloq va mahallalarda aholi sharoitlarini yaxshilashga jami 21 trillion sum yo'naltiramiz. Faqat bu obod qishloq, obod mahallaga. Ipotekadan tashqari 11,5 trilliondan tashqari. Har bitta viloyat hokimi viloyat kengashiga hisobot berishni o'rganinglar. O'rganinglar. Rayon hokimi kengash bilan do'st bo'lishni o'rganinglar. Xato kam bo'ladi. Korrupsiya kam bo'ladi. Tanish bilishlik kam bo'ladi. Obod qishloq hamda obod mahalla dasturiga qaysi qishloq yoki mahalla kiritilishini bundan buyon mahalliy kengashlar belgilaydi. Tuman va shahar hokimining iqtisod, qurilish, mahalla masalalari bo'yicha o'rinbosarlari amalga oshiriladigan ishlarni hududiy kengashlarda himoya qilishadi. Har bir mahallani kengash rahbarlari, deputatlar o'zlari tahlil qilsin. Mayli bu kirganda o'zgartiraylik. Eng yomon, eng odamlarga sharoiti yo'q joyga yetib borishimiz kerak. Yomondan yaxshiga yuraylik. Biz o'rganganmiz, katta ko'chani shipirib qo'yamiz, asfalt qilib yoriq qilib qo'yamizda nayrog'imiz zimiston. Bunday bo'lmaydi. Yig'ilish davomida Vazirlar Mahkamasiga hamda viloyat hokimliklariga 10 kun muddatda dasturga kiritilgan barcha mahallalarda qurilish ishlarini boshlash vazifasi qo'yildi. Ichimlik suvi, elektr tarmoqlari, ichki yo'llar, ijtimoiy obyektlar qurish va ta'mirlash kerak bo'lgan 325 ta qishloq va 71 ta mahallani kompleks rivojlantirish uchun jami 3 trillion 300 milliard so'm ajratilishi belgilandi. Mahalliy byudjetdan pullar ajratildi. 6,5 ming kilometr suv tarmoqlari tortiladi. Joylarda elektr ta'minotini yaxshilash ham bugunning dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Jumladan joriy yil 5377 ta mahalladagi 15 ming kilometr elektr uzatish tarmoqlari, 4000 dan ortiq transformatorni yangilash belgilanmoqda. Shuningdek, elektr energiyasi bilan bir qatorda joylardagi aholini gaz bilan ta'minlash bo'yicha ham qator ishlar amalga oshiriladi. Mas'ullarga berilgan mablag'lardan samarali foydalangan holda ushbu ishlarni 1 noyabrgacha tugatish vazifasi qo'yildi. Muhokama qilingan masalalar bo'yicha esa bosh vazir o'rinbosarlari hamda vazirlar, hokimlar axborot berishdi. Ko'p vakolatlar deputatlarga berilyapti. Tuman hokimlari, shahar hokimlari, viloyat hokimlari ham kengashlar oldida hisobot berish kerakligi haqida fikrlar bildirilyapti. Endi kengashlarga saylanayotgan va saylangan deputatlarning ham mas'uliyati shunga yarasha bo'lishi shart. Undan tashqari ijtimoiy tarmoqdan foydalanayotgan hamyurtlarimiz ham har qadamda ogoh bo'lishi davr talabiga aylandi bugunga kelib. Bo'lmasa navbatdagi mavzuyimizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari nayrangga uchrashingiz mumkin. Facebook ijtimoiy tarmog'ida prezident nomidan bir fuqaro sahifa ochgan va u yerda muammolarni bartaraf etaman deb 50 ming so'mdan 1,5 million so'mgacha pulni fuqarolardan so'ragan. Qanday qilib ushbu profil pul so'rashi mumkin odamlardan? Odamlarni ham agar fikrlash doirasi keng bo'lsa o'ylash kerak bu vaziyatda. Hozirgi kunda telekanallar orqali ko'plab kiber jinoyatlar sodir etilayotganligi haqida ma'lumot berib borilyapti. Ulardan ko'pchiligi kartalardagi pullarni noqonuniy ravishda aldov yo'li bilan o'g'irlashgan bo'lsa, lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomidan soxta profil ochib, fuqarolar bilan muloqotga kirishgan.
Ayblanuvchi suhbat jarayonida o'zini O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi rahbari deb tanishtirib, tarmoq foydalanuvchilariga turli masalalarda, ayniqsa uy-joy va bank kreditlari ajratish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatishini va'da qilib, fuqarolardan 50 ming so'mdan 1,5 million so'mgacha bo'lgan pul mablag'larini bank plastik kartasiga tushirgan holda o'zlashtirib, firibgarlik yo'li bilan talon-taroj qilgan. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi tomonidan olib borilgan tekshiruv harakatlari davomida firibgar qo'lga olindi. Tezkor qidiruv tadbirlari davomida u Toshkent viloyati Chirchiq shahar 3-chi kichik tumanida vaqtincha yashovchi 1982-yilda tug'ilgan fuqaro ekanligi aniqlangan va telefon qurilmasi ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. Fuqaroga nisbatan Chirchiq shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Agar rivojlanish yo'lini tanlagan inson bo'lsa, albatta ilm olishi kerak deb markaziy studiyaga kelganlar, markazda ko'rsatuvga kelgan muvaffaqiyatlilar ta'kidlayapti va ilm olish yo'lidan borayotganlarda pandemiya davrida biroz muammolar bo'ldi. Ayniqsa Rossiya Federatsiyasida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar vatanga qaytganlaridan so'ng Rossiyaga qayta olmayotgan edi. Turli mamlakatlarga kirish uchun Rossiyada ruxsat berilgan, u ro'yxatda O'zbekiston mavjud emas edi va hozirgina ma'lumot berishdi. Rossiya 1-apreldan boshlab O'zbekiston bilan haftasiga bir marotaba Moskva-Toshkent yo'nalishi aviaqatnovlarni qayta tiklaydi. Ishonamizki, ushbu aviaqatnovlar tiklangandan so'ng bizdagi o'zbekistonlik Rossiyada o'qiyotgan talabalar ham manzilga borib ilm olishni davom ettirishlari mumkin. Albatta, ilm birinchi o'rinda. Navbatdagi mavzuda esa Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva majburiy mehnat hamda odam savdosi mavzusida muhokama o'tkazdi va u yerda Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov ham ta'limdagi majburiy mehnat bo'lganini eslab o'tgan. Endi biron bir shaxs bolalar mehnatiga yo'l qo'ysa, dastlabki qilmishi bo'lishiga qaramasdan jinoiy javobgarlikka tortiladi. Shuningdek, bolalardan fohishalik maqsadida foydalanish, ularni g'ayriqonuniy jamoat birlashmalariga jalb qilish, majburiy mehnat bo'yicha ham jazo choralari og'irlashtirildi. 129 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortildi. Sudlar tomonidan 100 nafar shaxsga nisbatan jinoyat ishlari ko'rilib, 93 nafariga ayblov, 7 nafariga nisbatan oqlov hukmi chiqarildi. Odam savdosidan jabrlangan, uzoq muddatda xorijda bo'lib qaytgan, deportatsiya qilingan ayollarga ham har tomonlama yordam ko'rsatildi. 11 mingdan ortig'iga ijtimoiy yordam ko'rsatildi. 856 nafari ishga joylashtirildi. Mana shu ayollarimiz. 141 300 nafar fuqaroga ijtimoiy huquqiy yordam, ish haqini vaqtida ololmagan mehnat migrantlarining 750 ming AQSh dollariga yaqin ish haqlari undirib berildi. Butun mana respublikadagi hamma hokimiyatlar eshitib turganini hisobga olib, dunyoqarashni o'zgartirishimiz kerak, chunki shuncha yil xalq ta'limini maktabda eksploatatsiya qilib, bir yaxshi ijobiy natija erishmadi. Bironta rayonning xodimi, menimcha, ko'chada obodonlashtirishga yoki qaysidir temir daftarni to'ldirishga boshqaga o'z topshiruv bermaydi. Ya'ni jazo muqarrarligi prinsipi faqat xalq ta'limi tizimi xodimi bilan cheklanib qolish kerak emas. Unga kim topshiruv bergan bo'lsa, unga ham ta'sir qilish kerak. Odam savdosi mana shu uchrashuvda Senat raisi Tanzila Norboyeva bir fikr bildirgan. Yonida qurol ko'tarib yurgan shaxsning jazosi og'irroq odam savdosi bilan shug'ullangandan ko'ra degan fikrni bildirib, odam savdosi bilan shug'ullanganlik uchun ham jazolarni keskinlashtirish kerak bo'lsa, har bir ishtirokchini jinoiy javobgarlikka tortish kerak degan fikrni aytib o'tdi. Albatta